Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, Toshkentdan Dubayga yo'l oldik. Ana biz Dubaydamiz. Bu Dubay Marina emas. Dubay Tram. Tram mı? Shunaqa. Bugün 7-mi? Chesla da 7 dekabr va biz Dubaydamiz. Qalli. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamaysizlarmi? Hadi o'tirmay ko'raman. Xullas, o'rtoqlar, mana 4 yil deganda bir qishim begananing puliga emas, o'zimizning mehnatimizga, Allohga shukr, Dubayga keldik. Yaxshi-yaxshi videolar qo'yaramiz, bir ko'rgisi kelganlarga va Dubayda nima qilish kerak, nima qilish kerak emas, qayerdan nima olsa bo'ladi, nima olsa bo'lmaydi, vabshe Dubayda hayot qanaqaligini ko'rsatib beramiz. To'g'rimi bobo? Men sal tamog'im nima bo'ldi? Do'stlar, bizlar Dubayga keldik. Xudo xolasa endi Rossiyaga bo'lganmiz. Turkiyaga bo'lmaganmiz. Qozog'iston va ko'p joylar. Ko'p joylarga bo'lganmiz. Bo'lmaganmiz. Bo'lmaganmiz. Do'stlar, xudo xohlasa, necha kun? Qachon aytamiz? Fan stretch qilib yorsak. Qisqacha bunday. Telefon nomerlar, xullas, hamki telefon nomerlar qo'yib qo'yamiz. Nasmagan bilan maniki. Da. Telegram, Telegram yo'q. Primoy aloqa. Dubayda kim bo'lsa, ana otimni bizni zo'r joylarga olib boraman, ko'rsataman deganlar bo'lsa, biz aloqadamiz. Yo'q, biz blogerlar bor. Qaysi? Blogerlar juda ko'p. O'zimizda o'zbek YouTube'da o'sha ijod qiladigan, Instagram sahifasida ijod qiladigan o'zbek bolalar bor, blogerlar bor. Hammalaringdan Abdushi, agar qanaqadir bir ishtiyoq bo'lsa, to'g'risi birinchi kelishimiz. Hech qayerda bilmaymiz. Hatto Makkani ham so'rab borishgan. Любой joyga bora olamiz o'zimiz ham. Nom sizlar bilan jigarlarimiz bilan ajoyib bo'ladi. Nima dedingiz? Jonim to'g'ri. To'g'rimi? Sizga bizga qo'shmang. Ya, gap endi men har holda bilasiz-ku, ko'rdingiz, o'tgacha olib keldim-ku. Nariga men boshlayman. Nariga boshlaysiz. Endi oz-moz inglizchani bilgan ba bir yaxshi ekan bo'ldi. Sababi til bilmasangiz, qil hamma bir-biriga to'poy yoqqan qiluvradi. Ayniqsa ovqat zakaz qilish vashe dahshat. Yarimi o'zbekcha deng, yarimi o'zbekcha. Yarimida o'zbekcha, yarimida unda. Karachi, yo'ldirmay qo'yamiz. No. Glavniysi tushuntira olyapmiz. Eng muhimi shu. Da. Eng muhimi shu, nima deysiz? Da. Nonni nan deganmi? Yo'q, non dedik, nan dedik, bread dedik. Har balo deb ko'rdik, hindistonliklar ekanda, endi ko'rsanglar dahshatda bu. Haligida tipi bad deydi, bad deydi. Bread, no, no bread, no bread deydi. Give me please bread. Nonni ko'rsa, bulka non, lipyochka. To'ralgan hammasini ko'rsam, jinniyona qolib, no, no, no deydi. Keyin shu bilan nan, nan dedi, qatlama, tuzi yo'q qatlama olib keldi. Da. Xullas do'stlar, bir balo qilib shu so'rab, surishtirib, o'zbekcha aralashtirib, forscha, qozoqcha aralashtirib, xullas tushuntirib, zakonni kelyapmiz. Ishqib gaplashgan odamlarimiz bilan bir-bir qilib nomerlar olib, tanishib, nima deydi, akka qilib ketib. Xullas sizlarni kutamiz komentariyada. Ekranda mana nomer turibdi. Primoy. Bizlar yangi Dubaydamiz o'rtoqlar. Eski Dubayda emas, yangi Dubayda. Dubay Marinadamiz. Endi xudo xolasa yaxshi baland joydamiz. Sakrasa chalpak bo'ladi. Sakrasa da. Xudo ko'rsatmasin. Endi ana nima deydi? Alloh bir shu kunga yetkazib mana ko'p yillardan keyin umrimizda birinchi marta mana mana shunaqa chista prosta dam olish ham emas bu yerda, bir ikkita planlar bor, yaxshi insonlar bilan intervyular bor. Undan tashqari bir o'zimiz uchun texnika olish, ya'ni
şey birikti kamera, mayda şuda narsalar olish, kompyuterga narsalar olish maqsadida ham bor. Ya'ni ham dam olamiz, ham o'zimizga kerakli narsani olamiz degan maqsadda keldik. Inshaalloh Alloh o'z yo'limizni ochsin, nima bo'lsa ham. Xabarlaring bo'lsa kerak, bizlar kino olyapmiz. I do'stlar, televideniyada ham juda katta loyihalar qilganmiz. Zo'r TV. Zo'r TV'da. Oldindan aytib qo'yaman, xudo xolasa bizlarni agar O'zbekistondan ko'rib kuzatib yurgan insonlar bo'lsa, kutib qolinglar, Zo'r TV'da ham ajoyib o'zimizni chiqishlarimiz bilan. Xudo xolasa. Xudo xolasa qo'ldan kelguncha jodugarlar ovi degan ko'rsatuvi nasmagan olib boryaptilar. Xudo xolasa uje syomkalar boshlanib, bir nechta epizodlarini, ya'ni bir nechta ko'rsatuvlarni uje harakat qilib qo'yildi. Men xudo xolasa bir yaxshi ko'rsatuvni boshlaganman. Boshlanganda uje efirga ketganda ko'rasizlar anonslarini. Bu yerda eski kovush degan ko'rsatuvimiz bor. Xullas, ochiqchasiga aytadigan bo'lganda azgina bizni o'zimizni hayotimizga ham, i vabshe qilayotgan ishimizga ham o'zgartirish kiritish harakati bo'ladi. Chunki bir xil narsada yuraverib, o'zimiz ham ancha charchadik. Ancha joyga bordik. Butun O'zbekistonni bir necha bor kezib chiqdik. Shuncha muammolar ko'tardik. Qilmagan ishimiz qolmadi. Просто hozir azgina перезагрузка. Ya'ni bilasizlar, inson hayot davomida baribir qanaqadir bir nuqta keladi, charchaydi. O'sha charchoq keldi. Bitta uni shunday перезагрузка qo'yormasu, bilmayman, endi уже gapiradigan gap ham qolmadi. Hamma temalarni ko'tarib chiqdik. Gaz ham, svet ham, suv ham, nalog ham, shtraf ham, militsiyasi ham, doktori ham, boshqasi ham, hokimi ham. Xullas, ko'tarmagan temamiz, olib chiqmagan muammoimiz, gapirmagan gapimiz qolmadi. Endi baribir xolasi orada bu narsalar to'xtamaydi. Ya'ni xalqqa eng qiynayotgan muammolarni inshaalloh ko'tarib, gapirib, olib chiqib ko'rsatamiz. No, baribir qanaqadir o'zgartirish kiritmasak bo'lmayapti. O'zgartirish kiritmasak nafaqat oborayotgan, ko'rsatayotgan videolarimizga, balki o'zimizni ham hayotimizga o'zgartirish kiritmasak bo'lmaydi. Chunki har taraflama bizada uje charchash, nima deyman, men narsaga. Mana hammasini obordim deganingizga bilasizmi, nima esimga tushdi? Shurik kinosi esimga tushdi. Kim strokaga boradi? Men. Men. Kim siyosatdan gapiradi? Men. Kim nimadan gapiradi? Men. Hammasiga qildikda qo'ldan kelguncha. O'zingiz qildingiz, chiqdingiz, siyosati bormi, klipi bormi, kinosi bormi? Xullas qo'ldan kelguncha. Qo'ldan kelguncha sizlar faqat podeshka bo'lib tursalaring, xudo xohlasa bundan beri ham zo'r bo'ladi. Orqadan juda ko'p yoshlar ergashgan. Endi maqsad to'g'ri yo'lga boshlash. Ba, insonlarga ma'naviy oziqa bo'ladigan, ularni dunyo qarashini o'zgartira oladigan, ularga har taraflama bir mana dunyo qarashini o'zgartirishiga, boshqasiga poddeshki bo'la oladigan narsalarni tayyorlasak, o'sha narsalarni chiqarsak, bilmayman, bu menimcha yaxshi bo'ladi. Chunki biz qachongacha gapiramiz, biz qachongacha misollarni qilamiz. Har bir inson o'zini huquqini biladigan, o'zinikini talab qila oladigan, o'zi uchun kurasha oladigan paytli uje kelgan. O'sha narsani qilish kerak. Mayli kimdir kuchi yetmasa, kimdir imkoni bo'lmasa, biz qo'llab-quvvatlab qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. U ham kimga nasib qilsa. Chunki hammaga padrat yordam berib bo'lmaydi, hammaga padrat podeshka berib bo'lmaydi. U olmonni rizq qo'shilgan bo'lsa, bir nima qilsa bo'ladi. Shu uchun shunaqa. Endi Dubay kelganimiz ham Dubayga hozir bu anaqalar arzon tur olasiz, arzimagan misol. Endi arzimagan emas-u. Arzon nisbatan boshqa joylarga ancha arzon. Menimcha bizga eng yaqini ham shu Dubay. Yevropadan ko'ra sal arzonroqmi deb. Yevropadan ancha arzon. Ancha arzon. I bizga yaqin-da, bu 3 soatlik yo'l bo'lsa. O'da Toshkentdan Moskvaga daj uzoqroq. Da. Endi Moskva, Sankt-Peterburglar 4 soat, 4,5 soat. 3,5 soat Moskva, Toshkentdan. Toshkentdan Peter Salvador. Peter uzoq. 4,5 soat. Xullas do'stlar, qo'ldan kelguncha Dubayda, mana shu Dubayda yashayotgan o'zbeklar bormi, boshqasi bormi, qo'ldan kelguncha imkonimiz bo'lsa,
hammasini yoritib boramiz. Qanaqa sharoit, nima arzon, nima qimmat, kesa bo'ladimi, yo'qmi? Da, biznikilar asosan qattan tirichilik qilyapti. Qanaqa tirichilik qilyapti? Vabshe qanaqa qiyinchilik bo'lyapti? Umumiy qilib aytganda, bizning millat bo'tda qanaqa kun ko'ryapti? Shu narsalarni ham qilish maqsad bo'lyapti avvalam bor. Sizlarga yaxshi video bir motivatsiya bo'ladiganlari bor orasida yoki bir qanaqadir sizlarni qaysidir qilmoqchi bo'lgan ishingizdan to'sadigan narsalar bo'lishi mumkin. Bu endi vaziyatga qarab, qahramonlarimizga qarab va hokazo va hokazo. Shuning uchun o'rtoqlar nima bo'lgan taqdirda ham biz Dubayga Dubaydamiz. Aloqa nomer mana aloqaga nomer qo'yib qo'yganmiz. Behijolat telefon qilasizlar, ko'rishib ya Dubayni zo'r biladigan bolalar bo'lsa, undan ham yaxshi. Bizga kerak narsalarda yordam beriborsa, undan ham yaxshi. Endi baribir musofirchilik bilmagan joying. Amallimizga-ku, no endi baribir. Baribir, da. Da. Ertaroq bitqazar edik. Problemalarimiz, ishlarimizda. Shunaqa o'rtoqlar, endi ertadan inshaalloh yaxshi-yaxshi videolarni kutib qolinglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Sog'lik. Sog' bo'linglar. Ma'bur chiqaring.